Habashiston sari yana bir safar. Habash ülkesiga ilk hijrat qilganlar Makka'da qolganlar uchun yaxshi bir imkoniyat yaratgan, xalos eshigini ochgan edilar. Endi Makka'dagi mu'minlar ularning orqasidan borishlari mumkin edi yoki shu yerda qolib uzluksiz davomli zo'ravonlik va xo'rliklarga bardosh berishlari lozim edi. Har kungi haqoratlar sabr kosalarini tobora to'ldirib bordi. Hech qachon ortga qaytmaslik sharti bilan kufrdan voz kechgan bu insonlarning asl maqsadlari bundan bu yog'iga kufroniy hayotdan abadiy uzoq bo'lish va iymonlarini davom ettirish edi. Nihoyat Abu Tolibning o'g'li Jasrar ham ketishga qaror qildi. Xotini Asmo binti Umays bilan birgalikda yo'lga chiqdi. Uning ortidan Habash safariga otlanganlarning soni ortdi. Ikkinchi muhojirlar kofilasi 82 erkak, 10 ayol Makkani tark ettilar. Bu gal yo'lga chiqqanlar orasida Jafardan tashqari Amr ibn Said, Xolid ibn Said va har ikkalasining xotinlari Ubaydulloh ibn Jahsh va uning xotini Ummu Habiba, Abdulloh ibn Masud, Miqdod ibn Amr, Abu Ubayd ibn Jarroh kabi taniqli insonlar bor edi. Abu Hayha o'sha kunlarda og'ir dardga chalingan edi. Behol edi, o'rnidan turishga ham majoli yo'q edi. Ammo hanuzgacha o'g'li Xolid, kelini Umayna va ikkinchi o'g'li Amrdan darg'azab edi. Ularni hech kechira olmas edi. Xudo xohlasa, kasallikdan turib yana darmonga kirsam, Ibnul Kabshaning Rasulullohning ta'zirini o'zim beraman. Makkada uning tangrisiga ibodat qilinmaydi der edi. Ichida so'nmas bir qasos o'ti bor edi. Tobora alangalanayotgan, tobora kuchayotgan bir olov. Xolid ibn Said Makkani tark etish arafasida otasining qanday qasam ichganini eshitib qoldi va qo'llarini ko'tarib, "Allohim, uni bu kasallikdan qutqarma" deb duoibad qildi. Shundan keyin xotini bilan yo'lga tushdi. Makkada mu'minlarning soni tobora kamayar edi. Bittadan, ikkitadan bo'lib shaharni tark etayotganlar hatto hech kim bilan xayrlashmadilar. Chunki ularning yo'lga otlanayotganliklarini mushriklar eshitib qolguday bo'lsa, to'sqinlik qilishga urinishlari muqarrar edi. Keyingilar oldin borgan birodarlarini topdilar. Ularning yoniga o'rnashdilar. Shu yo'sinda Habashistonda musulmonlarning mahallasi vujudga keldi. Aholisi ayol erkak hammasi bo'lib 100 kishidan ko'proq bo'lgan kichik bir mahalla. Bu yerda osoyishta turmush kechira boshladilar. Hech kim ulardan nima uchun yolg'iz Allohga ibodat qilyapsizlar deb surishtirmas edi. Ular ham o'z navbatida mahalliy xalqning diniga aralashmadilar. Habashliklarga da'vat qilingani yo ulardan biron bir kishining bu da'vat va tushuntirishlar tufayli musulmon bo'lgani to'g'risida ma'lumot yo'q. Ehtimol begona yurtdan kelib bizni dinimizdan qaytardilar degan ma'noda fitna qo'zg'alishidan o'rtalaridagi munosabat buzilib qolishidan natijada Makkadagi kabi og'ir ahvolga yuzaga kelishidan andisha qilgan bo'lsalar ajab emas. Axir Habashliklar ham ularga dushman bo'lib qolsalar, butunlay oxirgi boshpana ham qo'ldan ketishi turgan gap edi. Qolaversa, ilk muhojirlar orasida Makka hasratida yonib adoyi tamom bo'layotganlar ham yo'q emas edi. Jafar ibn Abu Tolib va uning birodarlari
Habashistonga ko'chib kelgandan beri Makkadan ilk xabar keldi. U yoqda ahvol qanday ekan deb ilhaq edilar. Hammani qiziqtirib turgan savol javobini topdi. Abu Jahlning hamon Abu Jahl, Abu Lahabning hamon Abu Lahab bo'lib qolgani anglashildi. Demak, hanuz eski hammom, eski tos ekanda deb o'yladilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kelgan salom ko'ngillarga huzur bag'ishladi. Mijjalar namlandi, ko'zlar yoshga to'ldi. Buyuklar buyugining salomini olib yig'lab yuborganlar orasida ko'zlaridan nur donalarini oqizgan Ruqayya ham bor edi. Ayniqsa uning sog'inchi ikki hissa edi. Ham ota sifatida, ham Sayyidul Anbiya o'laroq onasi Hazrati Hadija, singillari Ummu Gulsum, Zaynab va Fatima ko'z o'ngidan ketmas, bir kun ular bilan qayta ko'rishni bo'yinlariga osilib, to'yib-to'yib o'pishni juda-juda istar edi. Musulmonlar imi-jimida Makkani tark ettilar. Hech kimga bildirmay yo'llarida davom qildilar. Ammo Makkada huvillab qolgan uylari nima bo'ladi degan savol tug'ilishi tabiiydir. Bir emas, 10 emas, 100 dan ortiq makkalik ona vatanini tark etib ketdi-yu, u yerdagilar bundan bexabar qolaveradimi? Bir necha kungacha ularning eshiklari ochilmadi. Azbaroyi bezovta qilish uchungina qidirilganda topishmadi. Shuning o'zi yo'q, yangi bir hijrat amalga oshirilganini ko'rsatdi. Bu dafa qurayshliklar orasida sarosima boshlandi. Hijrat nima maqsadda qilingani ustida toza bosh qotirishdi. Turli tuman taxminlar o'rtaga tashlandi. Nihoyat Habashiston Najoshiysiga, ya'ni podshohiga 2 kishilik bir hay'at jo'natishga qaror qilishdi. Os ibn Voilning o'g'li Amr bilan Abdulloh ibn Abu Robiyaga ushbu vazifa topshirildi. Amr ibn Os arablar orasida tan olingan o'ta ayyor va mug'ombir 4 tahridan biri edi. Qancha yashagan bo'lsa, shuncha payt uning bu xislati o'ziga qo'l kelgan. Habashiston hukmdori boshliq saroy amir amaldorlari yo cherkov xodimlariga qimmatbaho sovg'a salomlar tayyorlandi. Katta umidlar bilan yo'lga chiqildi. Habashistonga yetib borgach, avval hukumat arkonini ziyorat qildilar. Ularga sovg'a salomlar taqdim etildi. Hukmdorga arz etilmoqchi bo'lgan masalada yordam berishlari so'raldi. So'ngra hukmdorning huzuriga qabul qilindilar. Habashliklarning odatiga ko'ra yergacha egilib sajda qildilar va salom berdilar. Olib kelingan sovg'alarni topshirdilar. Hukmdor, bu yerga nima maqsadda keldingiz deb so'radi. Amr ibn Os so'z boshladi. Ey hukmdor, biz Makkadek bir joydan uzoq masofani bosib sening yurtingga keldik. Oramizda o'z o'rnini bilmagan yalangoyoqlarning bir guruhi dinini o'zgartirdi. Ota-bobolarining dinidan qaytdi. Ota-onasi qarindosh urug'lariga qarshi chiqdi. Kechagi kunga qadar topinayotgan ilohlariga til tekkizdilar. Biz ularni yo'lga solmoqchi bo'ldik, ammo bunga muvaffaq bo'la olmadik. Ular o'rtaga chiqargan dinni biz ham bilmaymiz, sen ham. Bizning dinimizga qaytmadilar. Sening diningga kirmaganliklari ham aniq. Biz ular Makkada boshlagan fisqu fasodni bu yerda ham chiqarib, sizlarning boshingizga bitgan balo bo'lmasinlar deb xavotirdamiz. Shularni nazarda tutib,
qavmimizni ulug'lari bizni sening huzuringa jo'natdilar. Bu yerda ham bir ko'ngilsizlik chiqarishlaridan oldin ularni bizning ixtiyorimizga topshirsang, Makkaga qaytarib olib ketardik. Shu tariqa sizlar ham kutilmagan mojaro kor holdan emin bo'lar edilaringiz. Hukmdorga bu so'zlar yoqmadi. Navbat saroy ahliga keldi. Ey hukmdor, biz u odamlarning kim ekanligini bilmaymiz. Ularni hammadan ko'proq o'z qavmining vakillari yaxshi biladilar. Eng to'g'risi Makkadan jo'natilgan bu odamlarning so'zlariga ishonib ish tutishdir. Agar ular yaxshi odamlar bo'lganida o'z yurtlarini qarindosh urug'larini tashlab bu yerga kelmas edilar. Hukmdor ularning so'zlarini bo'ldi. Yurtimga kelib mendan panoh so'ragan musofirlarni he yo'q, be yo'q to'satdan birovlarning ixtiyoriga topshira olmayman. Ularni huzurimga chaqirtirib so'zlarini eshitaylik. Shundan keyingina uzil kesil qarorga kelaman. Menga ularni topib kelinglar. Darhol chopar jo'natildi. Chopar musulmonlarni topib sizlarni hukmdorimiz huzuriga chorlamoqda dedi. Jafar va uning do'stlari bu taklifning ma'nosini tushunmadilar. U bizlarni nima maqsadda chaqirtirdi deb so'radi-da xavotirlanib. Chopar vaziyatni tushuntirdi. Ularni istab kelganlarning ham hukmdorning ham so'zlarini batafsil hikoya qilib berdi. Bu xabar mu'minlarning dillarini siyoh qildi. Necha vaqtlardan beri zulm ko'raverib bezillab qolgan, ammo Habashistonda endigina orom ola boshlagan qalblarini yana xavotirlik chulg'ab oldi. Bu yerda ham bizni topishibdi-da degan sarom ismali o'y bor edi har birining yuz ifodasida. Tez orada hukmdorning huzuriga yetib bordilar. Ularni kutib olgan saroy xizmatchilari ichkariga qanday muomalada bo'lishlari kerakligini tushuntirdilar. Kirgan zahoti sajda qilib, yerni o'pib salom berishlaring kerak dedilar. Biz faqat yolg'iz Allohga sajda qilamiz, bandasiga sajda qilmaymiz deb javob qilishdi mu'minlar. Nima uchun? Dinimizning, payg'ambarimizning amri shudir. Ichkariga kirdilar, salom berdilar. Amr ibn Os bir chekkada turar edi, gap boshladi. Salgina oldin sizga ularning ahvoli haqida gapirib bergan edim. Ey hukmdor, mana o'zingiz ham ko'rib turganingizdek, gaplarim to'g'ri chiqdi. Bular osiy, itoatsiz kishilardir dedi. Hukmdor unga javob bermadi. Huzuriga kelgan odamlarga qaradi. Qani, aytinglarchi, yurtimizga nima maqsadda keldilaring? Bu odamlar nima uchun orqalaringdan qidirib kelibdi deya so'radi. Jafar ibn Abu Tolib so'z oldi. Ijozat bersangiz, do'stlarimning nomidan men gapirsam. Marhamat, gapiraver. Bu odamlardan so'rab ko'ringchi, ey hukmdor. Biz asir tushgan qullarmidik, bizlarni zo'rlab olib ketishni istasalar. Hukmdor Amr ibn Osga o'girildi. Xo'sh, bunga nima deysan? Yo'q, ular qul emaslar. Yana so'rang, ey hukmdor. Biz nohaq qon to'kkan yoxud odam o'ldirgan jinoyatchilarmidikki, bizni o'zlarining ixtiyoriga topshirishingizni talab etsalar. Qani, bunisiga ham nima deysizlar? Bular qotilmi yoxud boshqa biron ayblari borligidan qidirilyaptilarmi? Yo'q, ular qotil emaslar. Nohaq qon to'kmadilar, deb javob qilishdi kelganlar. So'nggi marta so'rangchi hukmdorim, biz biron kishining molini olib, pulini to'lamagan, omonatiga xiyonat qilgan kimsalarmizmi?
bizda haqlari bormikan? Xo'sh, ey amir. Amir bu savolga ham rostini javob qildi. Yo'q, bu odamlar hech kimdan qarzdor emaslar. Hukmdor ushbu savol-javobdan so'ng Amr ibn Osga qayrildi. U holda, ey amir, bu odamlarni nima uchun, qanday haq bilan ixtiyoringizga topshirilishini istaysan? Menga buni ochiq bayon qilib ber. Amr hech kutilmagan bu savol qarshisida o'zini yo'qotib qo'ydi. Bular bizning dinimizdan voz kechdilar. Muhammadga qo'shilib, uning diniga kirdilar, dedi. Hukmdor yana Ja'farga qaradi. Eski diningizni nima uchun tark ettilaring? U dindan chiqqan bo'lsalaring, mening dinimga ham kirmasalaring, u holda sizlarning diningizning asl mohiyati va asosi nimadan iborat? Shuni menga tushuntiringlar. Ja'far dediki, ey olam panoh, biz johil bir millat edik. Butlarga topinardik, o'limtiklarning go'shtini yerdik, axloqsizlik qilardik, qo'shnilarimizning diliga azor yetkazardik. Kuchlilarimiz zaiflarimizni ezar edi. Alloh taolo bizga avvaldan or nomusli, aslzoda, ishonchli, oliy janob inson sifatida ma'lum bo'lgan kishini payg'ambar qilib jo'natguniga qadar bizning ahvolimiz shunday edi. U payg'ambar bizni Allohga va uning yolg'iz ekanligiga, unga ibodat qilishga, otalarimiz va bizlar topinayotgan tosh hamda butlarni qalbimizdan uloqtirib tashlashga da'vat etdi. To'g'ri so'z bo'lishni, omonatga sadoqatni, qarindosh urug'chilikni, munosabatlariga hurmat bilan qarashni, qo'ni-qo'shnilar bilan ahil yashashni, harom narsalardan va qon to'kishdan chekinishni buyurdi. Axloqsizlikdan, yolg'on so'zlashdan, yetimning molini yeyishdan, nomusli ayollarga tuhmat qilishdan man etdi. Yolg'iz Allohga sig'inishni, unga sherik qilmaslikni, namoz o'qishni, sadaqa berib, mol-mulkimizni halollashni, roza tutishni tavsiya qildi. Biz uning payg'ambarligini tan oldik, tasdiqladik, unga iymon keltirdik. Allohdan keltirgan har bir hukmni qabul etish sharti bilan unga bo'ysindik. Yolg'iz Allohga ibodat qildik. Unga hech narsani sherik qilmadik. Bizga harom degan narsalarni harom deb, halol deganlarini halol deb qabul etdik. Ammo johil qavmimiz bizga dushmanlik qilib, benihoya azob-uqubat, jabru sitam ko'rsatdi. Dinimizdan voz kechishga, Allohga ibodatdan man etib, butlarga bosh egishga majbur qila boshladi. Jirkanch hatti harakatlarni yana halol va to'g'ri deb hisoblashga zo'rladilar. Bizdan ustun kelib, zulm qilib, og'ir ahvolga solishgach, biz bilan dinimiz orasiga kirgach, sizlarning yurtingizga boshpana axtarib keldik. Seni boshqalardan afzal ko'rdik. Sening do'stligingga ishondik va ey olam panoh, sening panohingda osoyishta turmush kechirishga umid qilib keldik. Juda soz, endi nega mening huzurimda egilib, yer o'pmaganliklaringizni izohlab bering. Bizning dinimizda Allohdan o'zga hech kimsaga sajda qilinmaydi. Payg'ambarimizning bizga o'rgatgan salom shakli shundaydir. Biz bir-birimizga va hatto Allohning rasuli bo'lgan payg'ambarimizga ham mana shunday salom beramiz. Hukmdor Amr ibn Osga o'girildi. Mendan panoh istab kelgan va men haqimda yaxshi fikrda bo'lgan bu odamlarni yurtimdan haydab chiqarish yoki sizlarning ixtiyoringizga topshirish uchun biron sabab ko'rmadim, dedi. Ja'far va uning birodarlariga ruxsat berildi. Chiqib ketdilar. Yuzlarida sevinch yog'dulari porlar edi.
O'ta ayyor va mug'ombir bo'lgan Amir shunchalik osongina mag'lub bo'lishini sira ham istamasdi. Ertaga ularning boshiga shunday bir kulfat solayinki, sen ham hayron lol qolgin dedi sherigiga. Abdullohning eti o'shib ketdi. Amir, kel ularni o'z holiga qo'yaylik. Nima bo'lganda ham ular o'z qavmimizdan qolaversa, qarindoshlarimiz yurtlaridan, mol-mulkidan judo bo'ldilar. Kel qo'y, bilganlaricha yashayversinlar. Amir uning gaplariga quloq ham solmadi. Ertaga ko'rasan, zo'r mojaro bo'ladi dedi. Ko'zlagan rejasini amalga oshirmay qo'ymasligiga qasam ham ichdi. Ertasi kuni mu'minlarning qoshiga yana chopar keldi. Hukmdorimiz yo'qlayaptilar dedi. Ko'ngillarini yana tashvish, his-hayajon qamrab oldi. Xavotir to'la nigohlar yana bir-birlariga qadaldi. Bu qarashlar juda g'amgin edi. Jafar do'stlariga tasalli berdi. Qani ketdik dedi. Allohning buyurgani bo'ladi. Bu safar ham sen gapir ey Jafar deyishdi sheriklari. Bu dafa hukmdorning majlisi yanada gavjum edi. Qiyofalaridan din arboblari ekanligi aniq bo'lgan odamlar ham kelgan, qo'llarida kitoblar. Hukmdor majlis ahliga birma-bir qarab chiqdi. Mana bu odamlarning da'vo qilishlaricha sizlar Hazrati Iso alayhissalom haqida yomon so'zlar aytar emishsizlar. Qani o'z masala oydinlashdi. Amir Hazrati Isoni Alloh deb biluvchi va ishonuvchi nasroniylarga ta'sir qilish uchun xiyla yo'liga o'tgan edi. Jafar so'z oldi va shunday dedi. Ey olam panoh, Hazrati Iso Allohning bandasi va rasulidir. Pokiza, ma'sum va bokira bo'lgan Maryamga Allohning yuborgan kalimasi va ruhidir. Biz u haqda mana shunday ma'lumotga egamiz. Juda soz, siz payg'ambaringizdan nimalarni o'rgandingiz? Biz payg'ambarimizdan Alloh vahiy etib tushirgan Qur'on oyatlarini o'rgandik. Qani, shulardan menga o'qib berchi bo'lmasa? Jafar Maryam surasini o'qiy boshladi. Ey Muhammad, ushbu kitobda Maryamni zikr qilding. U o'z ahli oilasidan chetga, kunchiqar tomonga borib, ulardan berkinib olgan paytida biz unga o'z ruhimizni, ya'ni Jabroilni yubordik. Bas, u Maryamga bus-butun ro'y-rost odam bo'lib ko'rindi. Maryam unga "Men Rahmonga, ya'ni Allohga sig'inib, sendan panoh berishini iltijo qilurman. Agar Allohdan qo'rquvchi bo'lsang, menga ziyon yetkazmagin" dedi. Jabroil aytdi: "Qo'rqmagin, men faqat senga bir pokiza o'g'il hadya qilish uchun kelgan Parvardigoringning elchisidirman, xolos." Maryam dedi: "Menga odamzod tegmagan bo'lsa, buzuq ayol bo'lmasam, menda qayoqdan farzand bo'lsin?" Jabroil aytdi: "Shunday Parvardigoring aytdirki, bu ish menga osondir. Biz u bolani odamlar uchun oyat, mo'jiza va o'z tomonimizdan bo'lgan rahmat va marhamat qilurmiz. Bu bitgan ishdir." Bas Maryam unga homilador bo'lib, u bilan birga yiroq bir joyga ketdi. Bas to'lg'oq azobi uni bir xurmo daraxtining shoxiga olib bordi va u shoxga osilgan holda ko'zi yorigach dedi: "Qani, mana shu kundan ilgari o'lib ketsam-u, butunlay unutilib ketsam edi." Shunda xurmo daraxtining ortidan Jabroil nido qildi: "G'amgin bo'lma, Parvardigoring oyoq ostingdan bir ariq oqizib qo'ydi. Mana shu qurib qolgan xurmo daraxtining shoxini silkitgin. U senga yangi xurmo mevalarini tashlar. Endi sen yeb-ichib shod-xurram bo'lgin.
Bas agar odamzoddan birontasini ko'rib qolsang va u sendan bu bolaning otasi haqida so'rasa, u holda men Rahmon yo'lida roza tutmoqni nazr ahd qilganman. Bas bugun biron insonga so'zlamayman degin. So'ng Maryam bolasini ko'targan holda kelganida ular: "Ey Maryam, sen hech kim qilmagan ishni qilding-ku. Ey Harunning singlisi, sening otam yomon odam emas. Sening otang yomon odam emas, onang ham fohisha emas edi-ku", dedilar. Shunda Maryam so'zga og'iz ochmasdan bolasiga ishora qildi. "Ya'ni uning o'zidan so'ringlar", dedi. Ular aytdilar: "Beshikdagi go'dak bilan qanday so'zlashurmiz?" Shu payt chaqaloq, ya'ni Iso tilga kirib dedi: "Men Allohning bandasidirman. U zot menga kitob, Injil ato etdi va meni payg'ambar qildi. Yana meni qayerda bo'lsam, xayru barokatli qildi va modomiki hayot ekanman, namozni ado etishni va zakotni ato etishni amr qildi. Shuningdek, Alloh meni onamga mehribon qildi va meni sitamkor, badbaxt qilmadi. Menga tug'ilgan kunimda ham, vafot bo'ladigan kunimda ham, qayta tiriladigan kunimda ham tinchlik, omonlik bo'lur." Ular, ya'ni yahudiy va nasroniylar, shak shubha qilayotgan Iso ibn Maryam haqida Allohning haq so'zi mana shudir: Alloh uchun hech qanday bola tug'ish joiz emas. U zot bunday nuqsondan pokdir. U biron ishni qilmoqni istasa, faqat unga bo'l der, bas o'sha ish bo'lur. Iso aytdi: "Albatta, Alloh Parvardigorim va Parvardigoringizdir. Bas unga bandalik qilingiz, mana shu haq yo'ldir." 16-36 oyatlar. Bu oyatlarni tinglar ekan hukmdorning Najoshining ko'zlaridan yosh oqar edi. Din arboblarining orasida ham yig'laganlar bo'ldi. Hukmdor ko'z yoshlarini artib, "Bu kalam Isoga va Musoga tushirilgan manbadan keladi. Ularning qandillari yog'du olgan chashmadan ziyo olur", dedi. Egildi, yerdan bir cho'p olib dedi: "Haqiqatdan ham asl Iso sizlar bayon qilganlarning Isodan mana shu cho'pchalik ham farq qilmaydi." Bu gapni eshitib din odamlari bung'illay boshladi. Hukmdor: "Xudo haqqi, sizlar nima deb bung'illasangiz ham asl haqiqat mana shudir", dedi va mu'minlarga o'girildi: "Sizlarga ruxsat, bemalol tinch xotirjam yashayveringlar. Sizlarni har qanday xavf-xatardan muhofaza etishni o'z zimmamga olaman. Sizlarga yomonlik qilgan kishi meninggina emas, Allohning ham qahriga uchragay. Sizlarga choh qazganning o'zi o'sha choqqa yiqilur. Sizlarni haqorat qilgan kimsa jazosini topgusidir. Oltin hadya etishsa ham sizlardan biron tangizni bezovta qilishlariga toqat qila olmayman." Amr ibn Os bu safar ham mag'lubiyatga uchraganini bilib, tarvuzi qo'ltig'idan tushdi. Hukmdor Qurayshlar olib kelgan sovg'a salomlarini qaytarib berishni buyurdi. "Mening bu hadyalarga ehtiyojim yo'q. Qo'limdan zo'rlab olingan mulkimni Alloh menga qaytarganiga va xalqimni menga itoat ettirganida u mendan pora olmadi. Men ham pora olib sizlarning nohaq talablaringizni bajo keltira olmayman. Sovg'a salomlaringizni olinglar-da, tezda bu yerdan jo'nab ketinglar", dedi. Amr rasman quvilgan edi. Saroydan qovoq tumshug'i osilib, parishon, abgor bir ahvolda chiqdi. Cheksiz bir adovat tuyg'usi bilan kelgan bu gumrohlar orqaga qaytishga majbur edilar.
Mu'minlar esa aksincha u yerdan xursand bo'lib Allohga shukronalar bildirib chiqib ketdilar. Nabi akram sallallohu alayhi vasallamning u yerda adolatli bir hukmdor bor. Umid qilamizki, u sizlarni o'z panohiga olib, xavf-xatardan asraydi deb buyurganlari eslariga tushdi. Bu xotira yonoqlariga sevinch va sog'inch to'la yoshlarni oqizdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'chada jondan aziz amakilarining himoyasi ostida vazifalarini ado etar, uylarida esa ulkan bir fidokorlik va sog'lom dunyoqarash o'rnagi bo'lgan umr yo'ldoshlarining yonida hordiq chiqarib orom olar edilar. Go'yoki Abu Tolib va Xadicha o'z zotga vazifasini to'la to'kis ado eta olishlari uchun xizmat qilishda kim o'zar musobaqasiga kirishgandek edi. Bir kuni Habibim adibimiz Qurayshiylardan ancha muncha kishi to'plangan ochiq bir joyda Najm surasini o'qidilar. Suraning oxiri sajda oyati bilan tugar edi. O'qib bo'lgach o'rinlaridan turib sajda qildilar. U yerga to'planganlarning hammasi mu'min ham mushrik ham beixtiyor sajdaga qo'shildilar. Hatto belini buka olmaydigan bir qariya ham egildi. Yerdan bir hovuch tuproq oldi, peshonasiga surtdi. Men uchun mana shu amalning o'zi sajdaga o'rniga o'tar dedi. Mu'minlar ushbu oyatda Allohga sajda va ibodat qilish amri berilgani uchun sajdaga egilgan edilar. Ammo mushriklarchi? Xo'sh, ularni sajdaga chorlagan narsa nima edi? Ehtimol, Qur'oni Karimning beqiyos va mukammal kalomi ularning ko'ngillarini qamrab olgan bo'lsa ajab emas. O'zlarini unutgudek holda ilohiy kalomning jozibasiga mahliyo bo'lgan edilar. Shu asnoda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sajda qilganini ko'rib, ortidan mu'minlar ham sajdaga egilgach, beixtiyor ular ham sajda qilgan edilar. Bu xabar aylanib-aylanib Habashistonga ham yetib bordi. Ammo og'izdan og'izga o'tib mubolag'alar bilan boyigan bu xabar Habashistonda butun Makka xalqi Rasulullohning orqasida saf tortib huzuri ilohiyga, ya'ni ilohiy huzurga bosh qo'ygan emishlar degan tarzda tarqaldi. Bu xabarni jiddiy qabul qilgan bir qator mu'minlar sevinchdan qanot yozib uchguday bo'ldilar. Darhol vataniga qaytish hozirligini ko'ra boshladi. Nihoyat kunlardan bir kuni musulmonlarning anchagina qismi Habash o'lkasini tark etdi. Qaydasan Makka deya yo'lga tushdilar. Qaytayotganlarning orasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning kuyovlari Usmon ibn Affon va Nuridiydalari Ruqayya ham bor edi. Hammasi bo'lib 33 erkak va 3 ayol edilar. Habashistonda qolganlar ketayotganlarni achchiq-achchiq ko'z yoshlari bilan kuzatib qolarkanlar, birodarlari Qurayshiylarning xila tuzog'iga ilinganliklariga shubha qilmasdilar. Uzoq davom etgan quruqlik va dengiz safaridan so'ng Jiddaga yetib keldilar. Shundan keyin yana yo'l boshlandi. Endi ko'pi bilan 3 kundan so'ng ona vatan ostonalariga yetib borishadi. Ka'bani tavof etishadi. Ammo yo'lovchilar Makka tomondan kelayotgan bir kishiga duch kelganlaridan keyin xursandliklari bir zumda barham topdi. Ko'ngillarga g'ashlik cho'kdi. Peshonalarda sovuq ter tomchilari paydo bo'ldi. Undan keyingi yo'lovchilar ham dastlabki yo'lovchining xabarini tasdiqlashdi. Makka sari tashlanayotgan har bir qadam endi tashvishlarga tashvish qo'shar edi.
ciddi bir muzokara qildilar. Nima qilish kerakligi haqida bahslashdilar. Hech kim bekordan bekorga o'lib ketishni istamasdi. Orqaga qaytishni ham xayollariga keltirmasdilar. Birgina yo'l qolgan. U ham bo'lsa, shu kungacha ashaddiy dushmanlari bo'lib kelgan mushriklardan birining himoyasini so'rash. Bu arablarning ajoyib va olijanob odatlaridan biri edi. Mardonavor, jasurona bir xatti harakat edi. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, himoya so'ragan kishining iltimosi rad etilmas, panoh istaganga qarshi qilich ko'tarilmas edi. Qabila ahlidan bir ayolning etagiga bosh urish yoki qabila chodirlaridan birining arqonini ushlash o'sha kabilardan panoh istaganlikni bildirar. So'ngra himoyasi so'raganning af etilgani, himoya ostiga olingani e'lon etilar va shu kundan e'tiboran qabila orasida erkin yurish haqqi berilar edi. Unga nisbatan qilingan tajovuz bundan buyon uni o'z panohiga olgan kishiga tajovuz deb baholanardi. Uni har qanday xavf-xatardan saqlash himoya ostida bo'ladigan muddat davomida osoyishta yashashiga shart-sharoit yaratish ham har bir qabila a'zosining burchiga aylanardi. Nochor ahvolda qolgan musulmonlarning arablarning ushbu odatlaridan foydalanishga majbur bo'ldilar. O'g'li Xolid ibn Said tomonidan Allohim uni shu kasallikdan qutqarma deb duoibad qilingan Abu Uhayha Said ibn As necha oylardan beri yopishgan og'ir kasallik tufayli to'shakka mixlangan bu darddan forig' bo'lmagan edi. Bir kishi seni yo'qlab kelibdi dedilar. Ichkariga taklif qiling. Xonaga bir odam kirdi. Abu Uhayhadan hol ahvol so'radi. So'ng o'zini tanitib nima maqsadda kelganini bildirdi. Makkaga yaqin bir joyda Usmon ibn Affonni ko'rdim. Habashistondan qaytayotgan ekan. Himoyanga olishingni so'radi dedi. Abu Uhayha bu taklifni qabul qildi. Bir soatlardan keyin Makka ko'chalariga jarchi chiqarildi. Har ko'cha boshlarida "Ey Makka xalqi, shuni bilingki, Usmon ibn Affon va uning xotini Ruqayya Abu Uhayha Said ibn Osning himoyasiga olindi. Biron kimsa uni bezovta qilmasin, ziyon, zahmat yetkazishga urinmasin" deya e'lon qildi. Shundan keyin Abu Uhayha chopar jo'natib, Jidda yo'lida Usmon ibn Affonni toptirib keldi. Ruqayya nabiylar sarvari bo'lgan otasining bo'yinlariga osilar ekan xo'ngrab yig'lab yubordi. Necha oylardan buyon qattiq sog'ingan onasi singillariga yopishdi, yetishdi. Har kim o'zining achchiq chuchuk xotiralarini so'zladi. Usmon ibn Affon ham endi bemalol Rasulullohning huzurlariga borib keladigan bo'ldi. Boshqa mu'minlarning ko'pchiligi ham bittadan kishining himoyasiga kirdilar. Masalan, Abu Salama tog'asi Abu Tolibning, Abu Huzayfa Umayya ibn Xalafning, Mus'ab Nodir bin Xorisning, Zubayr Zama ibn Asvadning, Abdurrahmon Asvad ibn Abdi Yavusning, Usmon ibn Mazun Valid ibn Mug'iraning, Amir ibn Robiya Os ibn Vailning, Abu Sabr Ahnas ibn Sharikning, Xotib ibn Amr Huvaytib ibn Abdul Uzzoning himoyasidan panoh topdilar. Ma'lumki, bu kishilar musulmonlar qo'llariga tushganday bo'lsa, boplab ta'zirlarini berish orzuida yurgan mu'minlarga dunyoni zindon qilgan kishilar edi.
Abu Tolib jiyani Abu Salamani himoyasiga olgani mushriklarga xush yoqmadi. Mahzun qabilasiga mansub bir necha kishi yana uning huzuriga keldilar. "Yo Abu Tolib," dedilar. "Ukangning o'g'lini himoyanga olding. Ko'ndik, ammo bu safar hech bo'lmasa Abu Salamani bizning ixtiyorimizga topshirasan deb talab qildilar. "Yana nimalarni istaysizlar?" deb javob qildi Abu Tolib. "Muhammad ukamning o'g'li, Abu Salama esa singlimning farzandidir. Jigarlarimdan birining o'g'lini himoya qilolmasam, ikkinchisining ham o'g'lini qanday himoya qilaman? Qolaversa, kimni himoyamga olishni sizlar bilan maslahatlashishim kerakmi?" Kelganlar o'jarlik qilib turib olgan qanday qilib bo'lmasin, bu safar Abu Salamadan voz kechishga undar edilar. Oxirida Abu Lahab jim turolmadi. "Endi haddilaringdan oshyapsizlar. Va'dasi uchun bu odamni bunchalik tanqid qilishga, unga bu qadar ta'ziq o'tkazishga haqlaring yo'q. Jahlimni chiqarmanglarda, hoziroq o'jarlikni bas qilib, bu yerdan daf bo'linglar. Aks holda men ham unga qo'shilamanu, Muhammadni har bir ishida qo'llab-quvvatlayman. Maqsadiga yetkunga qadar yordam beraman," dedi. Ko'zlaridan g'azab uchqunlari sachraguday asabiylashib aytgan bu so'zlari kelganlarni jim bo'lishga majbur qildi. "Mana hozir ketamiz, aytganingni bajo keltiramiz, ey Utba," dedilar. Abu Tolib ukasi yonini olganidan juda ham mamnun bo'ldi. Shu ma'noda minnatdorchiligini bildirib bir qasida o'qildi. Birgalikda Muhammadga yordamchi bo'lishga chaqirdi. Abdulloh ibn Mas'ud, Abu Uhayha bin Jarroh singari bir necha kishi hech kimdan himoya so'ramadilar. Kechasi yashirincha shaharga kirdilar. Kimdan himoya so'rashni bilmagan Salama ibn Os, Hishom Ayyosh ibn Abu Robiya, Hishom ibn Os, Abdulloh ibn Suhayl va yana bir necha kishini esa qo'lga olib qamab qo'ydilar. Usmon ibn Affon va uning rafiqasini o'z himoyasiga olgan Abu Uhayxaning o'g'li Xolidga cheksiz aziyatlar yetkazgan. "Agar ushbu kasaldan tursam, ortiq Muhammadning Tangrisiga ibodat qilinmaydi," deganlari ayni haqiqatdir. Bu ham bo'lsa jahiliya davriga xos mantiqqa zid voqeliklardan biri edi. Bu orada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga Asr surasi tushirildi. Asr vaqtiga qasamki, barcha inson ziyon, baxtsizlikdadir. Faqat iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan bir-birlariga haq yo'lni tavsiya etgan va bir-birlariga mana shu haq yo'lida sabr toqat qilishni tavsiya etgan zotlargina najot topguvchidirlar. Sevgili payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sabr bilan bog'liq ravishda ushbu rivoyatni naql qildilar. Alloh taolo jannat va jahannamni yaratgandan keyin Jabroil aminni jannatga yubordi. "U yerni bir ko'zdan kechir," dedi. Jabroil jannatga borib kelgandan so'ng Robbil olaminga murojaat qildi. "Sening izzat va sharafingni o'rtaga qo'yib qasam ichamanki, u yer haqida eshitgan har kim albatta o'sha yerga kiradi," dedi. Shundan so'ng Alloh taolo amr etdi. Jannatning atrofi nafs orzu qilmaydigan amallar bilan o'raldi. Takror Jabroilga "Yana bir borigincha," deb buyurdi. Qayta borib ko'rdi. So'ngra "Sening shoning haqqi qasamlar bo'lsinki, u yerga hech kim kira olmasa kerak deb qo'rqa boshladim," dedi. "Endi jahannamga borib, u yerni ham ko'rib kel." Jabroil borib keldi. "Shoningga qasamlar bo'lsinki, u yerni eshitgan bironta odam
u yerga kirishni orzu qilmasa kerak. Alloh taolo yana amr etdi. Jahannamning atrofi nafs orzu qilishi mumkin bo'lgan narsalar bilan to'ldirib tashlandi. Jabroilga yana borib kel dedi. Bordi, ko'rdi va qaytib kelgach shoninga qasam bo'lsinki hech kim u yerdan qutula olmasa kerak deb ichim uvishib ketdi dedi. Bu rivoyat jannati bo'lish uchun talab etiladigan sabr toqati haqida bir ibratli misol bo'ldi. O'sha kecha mu'minlarning ko'plari uyquga yotar ekanlar afzali anbiyo sallallohu alayhi vasallamning quyidagi so'zlarini qayta-qayta esladilar. Bir musulmonning boshiga charchoq, kasallik, taqdir taqazosi bo'lgan g'am, kulfat tushishidan tortib tikan botishigacha uning bezovta qiladigan nimaiki tushsa, Alloh taolo bu bezovtaliklarni o'sha musulmonning gunohlaridan o'tish uchun kafforat hisoblaydi. Ammo bu azob-uqubatlarning nihoyasi bormi? Va'da qilingan natija qachon kelajak? Sabr davri qachon tugaydi? Huzur, halovat, tinchlik, osoyishtalik davri qachon boshlanadi? Aziyat va haqoratlar izma-iz yuraveradimi? Bu yo'lning oxiri bormi? Ko'ngillar yaqinda tushirilgan Sharh surasini yodga oldi. Bas, albatta har bir og'irlik, mashaqqat bilan birga bir yengillik ham bordir. Albatta har bir og'ir mashaqqat bilan bir yengillik ham bordir. 56-oyat. Bu oyatlarda har bir mashaqqatdan keyin emas, balki ayni o'sha mashaqqat bilan birga yengillik borligi ikki bor ta'kidlanadi. Buni ikki xil ma'noda tushunsa bo'ladi. Birinchisi, har bir qiyinchilikdan keyin shu qadar tez osonlik keladiki, go'yo ular ikkisi birga yonma-yon turgandek bo'ladi. Bas, demak, qiyinchilikka ro'baro kelganda noumidlikka aslo hojat yo'q. Ikkinchi ma'no. Bir kishining iymoni e'tiqodi sababli biron og'irlik tushsa, u kishi hargiz bundan ranjimasligi lozim. Zero u oxiratdagi osonlikka, mangu saodatga dunyoda tortayotgan ayni mana shu qiyinchiligi sharofati bilan, ya'ni qiyinchilikka sabr toqat qilgani sababli erishishi mumkin. Demak, u kishi tortayotgan muvaqqat mashaqqatning o'zida uning uchun mangu baxt saodat bor ekan. Ammo nima bo'lganda ham tutilgan yo'l to'g'ri, Alloh roziligiga uyg'on bir yo'l edi. Aql ushbu yo'lni ko'rsatar, vijdon boshqa bir yo'lni tanlashga rozi bo'lmas edi. Bugun mushriklarning qo'li baland bo'lsa ham, mu'minlarning vijdoni ular uchun qiynalar. Allohim ularga ham hidoyat yo'lini ko'rsat, ularni ham bu jaholat botqog'idan xalos et tarzidagi duolar tun yarmidan o'tganda ham buyuk dargoh sari yo'lanar edi. Bu sura tushirilganda mu'minlar bir joyga yig'ilgan edilar. Davradan g'oyat mamnun holda ushbu oyatlarni takrorlay tarqaldilar. Bugungi kunga qadar chekilgan zahmatlar hisobini buyuk Allohdan boshqa hech kim bilmas edi. Ertaga ularga yana yangi mashaqqatlar qo'shiladi. Ammo bir kuni bo'ron to'xtashi yoqimli xushhavo chabadalar esa boshlashi bug'uvchi tumanlar o'rnini musaffo havoga bo'shatib berishi Abu Jahllarning saltanati qulashi Allohning mu'min bandalari hokim bo'ladigan kunlarning kelishi ham muqarrardir. Habashistondan qaytganda o'zlariga biron bir himoyachi topganlar shaharda bemalol aylanib yurishar, topa olmaganlar esa mazaxga uchrab goh kaltaklanishar, goho haqoratlanar edilar. Bir muncha vaqt
shu zaylda o'tdi. Valid ibn Mug'ira uni ziyorat qilishga kelgan Usmon ibn Mazunni xursand bo'lib kutib oldi, yoniga taklif etdi. Usmon ko'rsatilgan joyga o'tirganda keyin gap boshladi. Ey Abdushamsning otasi, sendan menga bergan himoyangni qaytib olishni iltimos qilib keldim. Valid hayron bo'lib, nima uchun birov seni bezovta qildimi? Mening himoyamdan norozimisan dedi. Hech kim menga ozor bergani yo'q, ammo men ham rozi emasman. Nega endi? Hech kim ozor bermasa, baribir norozi bo'lsang, ochiqroq gapirchi. Noroziligimning boisi dedi Usmon. Birodarlarimdan bir qanchasi haqoratga uchrayapti, do'pposlanishyapti. Shunday paytda mening tinch, xotirjam, bemalol yurishim yoqmayapti. Yo ular ham men kabi huzur halovatda yashashlari kerak, yoxud men ham ular singari azob uqubat tortishim kerak. Mana shu munosabat bilan meni o'z himoyangdan chiqarsang, menga Allohning himoyasi ham kifoya qilur. Valid Usmonning shu fikrini g'aroyib bir xulosa deb tushundi. Agar chindan ham shuni istasang, u holda Masjid al-Haramga borgin-da, u yerda o'z ixtiyoring bilan mening himoyamni rad etganingni ochiq e'lon qil. Chunki men Valid bergan himoyasini qaytib oldi deyishlarini asla istamayman dedi. So'ngra birga-birga Masjid al-Haramga bordilar. Usmon Valid ibn Mug'iraning ahdiga vafo qilganini, himoyasini insof bilan davom ettirganini, biroq o'zi bu himoyani rad etganini e'lon qildi va shu yo'sinda himoyasi nihoyasiga yetdi. Valid ham qisqagina qilib himoyani rad etgan kishini himoya qila olmasligini bayon etdi. O'sha yerdagi kishilar bunga shohid bo'ldilar. Usmon u yerdan ketdi. Birozdan keyin 15-20 kishilik bir jamoaga duch keldi. Mashhur shoir Labid she'r o'qir. Atrofdagilar uni zavq bilan, diqqat bilan tinglar edilar. Usmon ham to'xtadi, she'rga quloq tutdi. Labid shunday der edi: "Diqqat qiling, Allohdan boshqa har qanday borliq foniydir, yo'q bo'lishga mahkumdir." "Ofarin, juda to'g'ri." Buni aytgan Usmon edi. Nigohlar unga qadaldi. Labid garchi tasdiq etilgan bo'lsa ham so'zlari bo'linganidan ranjigan edi. O'qishda davom etdi. Har qanday ne'mat ham so'ngida zavol topajak, qo'ldan chiqajak. Yolg'on gapirding. Jannat ne'matlari zavol topmaydi. Endi bu juda haddidan oshdi deb o'yladilar. Labid toqat qila olmadi. Ey qurayshiylar, qasamki, meni xafa qildinglar. Asabimni buzdingiz. Nimalar bo'lyapti o'zi? Bu odam kim? Qayerdan kelib qoldi? Sen unga parvo qilma, ey Labid, aqlsiz tentak bir yigit u. Qavmidan, dinidan qaytgan dahriylardan biri u. Shunday der ekan, Abdulloh ibn Abu Umayya bor kuchi bilan Usmonning yuziga musht tushirdi. Usmonning ko'zi ko'karib ketdi. Sa'd ibn Abu Waqqos ham shu yerda edi. Bu ahvolga beparvo qarab turolmadi, jim turishni ep ko'rmadi. U ham Abdullohni bir urdi. Abdullohning burnidan tirqirab qon oqib, chayqalib ketdi. Janjal avjiga minmasdan odamlar oraga kirib, ularni ajratib qo'yishdi. Usmon himoyani rad etganidan buyon hali bir soat ham o'tmagan edi. Valid uni bu ahvolda ko'rib, "Ey Usmon, ey jiyan, himoyamni rad etmaganingda shoyat bu janjal chiqmas, bunday ayanchli ahvolga tushmas eding" dedi. Usmon javob berdi: "Men afsus chekayotganim yo'q,
Allah yo'lida ikkinchi ko'zimni ham bajonidil tutib berishim mumkin. Men Robbimning oxiratda beradigan mukofotidan umidvorman. O'sha asl mukofotdan mahrum bo'lishdan qo'rqaman. Istaysanmi? Seni qayta o'z himoyamga olaman. Yo'q, men yolg'iz Allohdan panoh tilayman. Valid Usmonning bu qadar mustahkam e'tiqodi va iymoniga qoyil qoldi. Haqli bo'lish yetarlimi? Abu Bakr roziyallohu anhu ora-sira Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ko'pchilikning o'rtasida chiqib baralla da'vat qilishni taklif etar. Nabi muhtaram sallallohu alayhi vasallam janobimiz esa: "Yo Abu Bakr, biz hali son jihatidan ojiz ozchilikmiz" deb javob qilardilar. Hazrat Abu Bakrning o'jarligi tutgach, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham ortiq yo'q deya olmadilar. Uning taklifini qabul qildilar. Masjidi Haramga bordilar. Har bir musulmon qabiladoshlarining orasida o'rin oldi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir chekkaga o'tirdilar. Shundan keyin Abu Bakr roziyallohu anhu o'rnidan turdi va majlis ahlini baland ovoz bilan islom diniga da'vat etdi. Endi gap boshlagan edi hamki, yon atrofdan luqma tashlaganlar bo'ldi. Ovozlar borgan sari avjiga mindi. Abu Bakrning so'zlari eshitilmay qoldi. "Ovozini o'chiring bu dahriyning, bering jazosini." Bir zumda Abu Bakrning ovozi uzilib qoldi. Utba oyog'idagi poyabzalini yechib uning yuziga urar, qorniga ayamay tepar edi. Janjal uzoq davom etmadi. Yerda behush yotgan Abu Bakrning burni pachoq bo'lgan, ammo yuzidan ajralmay qolgan edi. Shu asnoda Masjidi Haramda o'z qabiladoshlarining orasida o'tirgan musulmonlar ham hujumga uchrab birosa kaltaklandilar. Tayim qabilasidan bir necha kishi Hazrati Abu Bakrni bir choyshabga yotqizib uyiga olib ketdilar. Tirik qolishiga umid yo'q edi. Ko'p o'tmay Masjidi Haramda bir e'lon paydo bo'ldi: "Agar ushbu kaltaklash natijasida Abu Bakr jon taslim etsa, Utba Tayim qabilasidan omonlik ko'rmaydi. Hamma buni yaxshi bilib qo'ysin." Yana Abu Bakrning yoniga qaytdilar. Hamon behush edi. Ora sira uni chaqirib ko'rishar, ammo javob olisholmas edi. Kun botgach pichirlagani eshitildi: "Rasulullohning ahvoli nechuk?" Qabiladoshlarining yuraklari siqildi. "O'zing o'lim to'shagidasan-ku, shunda ham Muhammadni o'ylaysan-a?" Abu Bakr ularning gapini eshitmadi, yana hushidan ketdi. Qabiladoshlari onasi Ummul Xayrga murojaat qilib: "Sen unga biron narsa yedir, suv tomizib chanqog'ini bos" dedilar va u yerdan chiqib ketdilar. Oradan yana xilagina vaqt o'tdi. Ummul Xayr o'g'liga qoshiq bilan nimadir ichirishga urinar, ammo Abu Bakrning og'zi ochilmas edi. "Rasululloh qay ahvolda?" "Xudo haqqi, o'rtog'inga nima bo'lganini bilmayman, o'g'lim" dedi. "Xattobning qizi Ummu Jalilni topib undan so'ra." Ummul Xayr yo'lga chiqdi. Said ibn Zaydning uyiga bordi. Eshikni taqillatdi. "Qizim", dedi Ummul Xayr, "Abu Bakr senga salom yo'lladi va Muhammad ibn Abdullohning hol ahvoli to'g'risida so'radi. Men na Abu Bakrni taniyman va na Muhammad ibn Abdullohni, ammo qizim, meni sening qoshingga o'g'lim jo'natdi. Hattobning qizidan so'ra", dedi. "Degan bo'lsa, menga nima? Men ularni tanimayman. Qay ahvolda ekanini bilmoqchi bo'lgan odam o'zi boradi. O'g'lim juda og'ir ahvolda yotibdi.
o'zi borolmaydi. Fatima Ummu Jalil bir chorasini topdi. Agar istasang, o'g'lingning huzuriga o'zim boraman. Juda yaxshi bo'lardi. Birgalikda uydan chiqdilar, Abu Bakrnikiga bordilar. Xonasiga kirganliklarida u hamon behush edi. Bir faryod ko'tarildi. Kofirlar, fosiqlar, seni hali shu ahvolga soldilarmi? Iloyo Allohning o'zi jazosini bersin bu gumrohlarning. Abu Bakrni tanimayman degan yosh juvonning gaplari edi bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ahvoli qalay? Onang shu yerda so'zlarimizni eshitib qolishi mumkin. Onamning zarari tegmaydi, bemalol gapiraver. Yaxshi, Rasululloh sog' salomatdirlar. Qayerdalar? Arqamning uyida. Borib o'z ko'zim bilan ko'rishim kerak. Bu ahvolda bora olmaysan deb qo'rqaman. Bu gapni ikkala ayol baravariga gapirdilar. Xudo haqqi, Rasulullohni ko'rmagunimcha tamog'imdan bir luqma ovqat ham bir yutum suv ham o'tmaydi dedi. Oradan yana bir necha soat o'tdi. Tashqariga sukunat cho'kdi. Shundan keyin Abu Bakr ikki ayolning yelkalariga tayanib, sudrala Arqamning uyiga bordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yarim tun kelganda Abu Bakrni bu ahvolda ko'rib, yuraklari tilka bog'ri bo'ldi. Uning peshonasidan o'pdilar. Muborak qalblariga ulkan qayg'u cho'kdi. Ota-onam senga fido bo'lsin deya ingradi Abu Bakr. Bu men uchun dard emas, ammo anavi battol yuzimga yomon urdi. 1-2 soniya dam olib, yana davom etdi. Mening onam o'ta xayrli, mehribon ayoldir. Duo qiling yo Rasululloh, duo qilingki Alloh taolo unga ham hidoyat bersin va jahannam azobidan xalos etsin. Abu Bakrning onasi uchun duo qilindi va Ummu Xayr u yerdan musulmon bo'lib qaytdi. Shu damda Abu Bakr azob berayotgan og'riqlarini ham unutgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ora sira qo'llarini duoga ochar. Allohim, bu dinga Umar ibn Xattob bilan yoxud Amr ibn Hishom bilan quvvat ber deb iltijo qilar edilar. Mu'minlar bu duoga amin derdilar. Farishtalarning ham ushbu duoga amin deb qo'shilganliklariga hech shubha yo'q. Alloh har narsaga qodir. Uning qudrati qarshisida imkonsiz narsaning o'zi yo'q. Payg'ambar Davud alayhissalomning qo'lida temirni yumshatgan, temirlarni yo'nishga qodir buyuk Alloh istasa, bu toshbag'irlarning qalblarini yumshatishi hech gap emas. 1-kitob bitdi.